Assalomu alaykum, Sherzod Chesni kanalining obunachilari. Mana, xudo xolasa, 5-turda, 8-turda, 5-turda Cobalt yutganman, 8-turda bir dona 70 ming so'mga bilet olib, katta o'yinga bilet yutib, 8-turdan Spark g'olibi bo'ldim. 5-turda Sherchesniyda Cobalt yutdim. 125 mingga. Mana, xudo xolasa, olib kelib berib o'tirishibdi bular. Bundan juda xursandman. Andijon viloyati Oltinko'l tumani Katttoqtepa mahallasiga olib kelib berishdi. Hamma mana shu Sherchesniy tashkilotchilariga, Sherzod Chesniy kanaliga, Sherzod akani o'ziga отдельный minnatdorchilik bildiraman. Obunachilarga hammasiga, yutmaganlar yutsin, yutizganlar Alloh uchun rozi bo'lsin. Eng kamida ehson deb tashaganmiz. Dashi o'ynab hammalaring yutinglar. Mana Taxo, Mers qo'ygan o'yinlari bor, hammasida o'ynanglar. Haqiqat aka, o'yin o'ynasin hamma. Bizga o'xshab, o'g'illarimga o'xshab hammaga chiqishini xohlayman. Ham gapiraver. Hamma yutsin. Rahmat shu tashkilotchilariga ham. Qasam bo'lmasinlar. Aziz qo'ni qo'shnilar, mahalladoshlar, bugun Saladbek uyida to'y, bayram. Mana bu ikkita mashinani g'olibi bo'libdi. Bu o'yinda o'ynab yutkazmabdi, yutibdi. Bu o'yinda tashkil qilganlarga ham katta rahmat. O'yini halol ekan. Mana qishlog'imizga olib kelib berdi. Ularga katta rahmat. Mashinalar muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Hamma yutsin. Bundan ham baxtli bo'lsin bolalar hammasi. Rahmat olib kelganlarga ham. Sherzod.